Kutuma alayım, senden de ozan şükürullahım. Acayip komik, mimarist. Ozan, boy Mısır lan teşepki. Acayip Mısır şik. Ozan, ne dedim ben sen ya? Boy ahetini yekilet keçke, bizi magnetofonla yapacağım ben gider. Atak, boşta kardeşimiz. Ozan şükürullahım. Şimdi şakardan, geldi o demler. Kırmasam bana. Rahmat, hammalaringiz kelganlaringiz uchun har bir mana shu yerda o'tirgan insonni va mana shu konsertni bo'layotgan odam uchun katta rahmat. Balkon! Na, umuman olganda bugun o'zgacha konsert, bugun boshqacha konsert bo'ladi chunki mana shuncha yildan buyon hazillarimni aytib kelayotgan inson, ya'ni onam bugun konsertda. Assalomu alaykum onajon. Mana shu gul sizga. Rahmat. Mana. O'sha hazillardagi inson mana shu. Ozod! Mana shu insonni o'zi, rahmat. Oldlarda dadam o'tiribdilar. Dadam 10 yildan buyon o'g'lim shifokor, vrach bo'ladi deb niyat qilgan odam. Da. Dadam shu paytgacha meni shifokor bo'ladi deb o'ylagan, shu sababli keyingi slayd doktorlik dissertatsiyam shakar kasalliklari. Onam haqiqiy o'zbek ayoli, haqiqiy o'zbek ayoli. Odamlar nima deydi deb yashaydilar. Odamlar nima deydi? Ozod. Odamlar nima deydi? Mana o'tgan kuni uyimizga o't ketdi, yong'in bo'ldi. 01 ga telefon qilmadik. Chunki uydagi gap uyda qolish kerak. Prosta ayniqsa kimdir kelib qoladigan bo'lsa, Ozod, bor. Bozorga bor, kolbasa olib kel, sir olib kel, shokolad olib kel. Odamlar yemayaptikan deb o'ylamasin. Har doim aytkim kelardi. Yemayapmiz-ku. Nargis, uylarni supur, yig'ishtir, gard bo'lmasin, gard. Qara changlanar, hech narsa bo'lmasin. Men o'ylayman, bir kun emas, bir kun militsiyalar kelib qamoqxonaga olib ketsa mana. Onamni xijolat bo'lganlar o'g'illarini qamalayotganidan emas, uylar yig'ishtirilmaganidan bo'ladi. Shuncha odamlar keldi, uylar yig'ishtirib qo'ymamiz. Endi nima deb o'ylaydi bizani bular? Na. Dadasi nima u kuylaydi, kiyib oldingiz. Ustingizga qarab bo'lmaydi. Dadam u kuylakda ishxonadan kelyapti. Ustingizga qarab bo'lmaydi. Ey, sovchilar kelyapti. Yangi kuylaklarni olib chiq, yangi kuylak kiygiz. Ey, yangi galstuk olib chiq, yangi shim ber. Xuddi bir singlimni olmasa, dadamni uzatib o'rayotganday. Sizlar ham uyda qanaqa mehmonlar uchun alohida ajratilgan idish tovoq bormi? Ha? Alohida Madonna choynak. Ha? U alohida odamlar uchun. Biz yalanga yo'qlar undan ichishga loyiq emas. 15 yil oldin olgan choynaklari bor. Ishonasizmi? Biror marta ichmadik shundan. Ey, xolamlar, tog'amlar, buvimlar keldi. Kimlar kelmadi uyiga, lekin hech kim choynakka loyiq bo'lmadi. Bilmayman, kim kelishi kerak? Angliya qirolichasimi? Har doim aytkim keladi, ona bizning uyiga unaqa odamlar kelmaydi. Ichib o'raveraylik. Na, oilada katta o'g'ilman, mehmon deganga Toshkent shahrida bitta manda uy borda. Shu uchun qaysi qarindoshimiz keladigan bo'lsa, manikida turadi. Tam studentlar, xolamlar, tog'amlar, kimdir davolanishga kelayotgan bo'lsa, manikida yashaydi. Kimdir uy olmoqchi bo'lib keladi, men uyimda yashaydi. Ishonasizmi? Shunaqangi darajada 5 yilda bezib ketdim. Ko'chadan birov kattaroq sumka ko'tarib kelayotgan bo'lsa, ish qilib manga kelayotgan bo'lmasin. Har doim uyimda mehmon bor. Har doim. Ishonasizmi? Zalga biror marta kirmaganman. Ikki xonali. Biror marta kirmaganman. U yerda har doim studentlar kimlardir yashaydi-da, u yerda.
Assalomu alaykum. Konsertga deb kelgan tomoshabinni yarmi men uyimdan kelyapti-da. Rost. Uyiga shuna kechasi kelaman, sekingina, sekin spalniga kirib ketaman, sekin chiqib ketaman ertalab. Eramas uynash. Janjallashmadik, 5 yilda biror marta janjallashmadik, ishonasizmi? Uyda begonalar bor-ku, janjallashmaylik deydi. Uyda begonalar har doim bor-ku. Oilangizni mustahkamligining asosiy sababi nima desa, uyimdagi doimiy mehmonlar deb aytadi. Har doim, qo'shnilarim ruz bezor bo'lib ketdi. Ozod, uyingda kimlardir yashaydi har doim? Kimlar? Kim uyingda deydi. Mana aytdim, men qaydan bilaman? Balkim narkomandir. Balki bo'lishi mumkin. Uyda shpirish ko'rganman lekin. Alamidan kvartiraning ustiga Hilton deb yozib qo'yibdi. Lekin men bilaman, Hiltonda uncha odam yashamaydi. Mehmonxona reklamasiga bordik. Nimadir odamimiz kam dedi. Men aytdim, nomini o'zgartiring, Ozodni uyi deb qo'ying. Umuman, katta farzand bo'lish juda qiyin. Kim oilasida eng katta farzand? Bir qarsakchalinglar qani. Ana. Bicharana. Eksperimental tarbiya qilinadi. Tavakkal tarbiya qilganlar. Man kuchukday urardilar. Men ham katta farzandman, kuchukday urardilar, rosti. Kichkina ukam bor, uni biror marta urmaganlar. Uni men uraman. Nima uchun urasiz dedi. Teng bo'lish uchun dedim. Yana uydan ketib qolsa nima deydilar? Onam oldinga sekin kelib, Ozodjon bor, ukangni xabar olqani o'ziga biror nima qilib qo'ymasin. Men uydan chiqib ketgan payt, qaytgan payt go'shingni yeymasan. Ayt qo'yay. Danang keladi. O'ylasan san bola. Men o'zim o'ldirishga harakat qilmasdim. Men tirik qolishga harakat qilardim. Yana ukam nima deydi? Uydan ketdim, endi uyiga bormayman deydi. Ha, semirib tushkisiz. Meni uydan haydab yuborishardi. Bor, ikkiga o'qiydigan bola kerak emas bizga. Yosh kattalar yig'ilgan ekan, birinchi farzand. Kimni bir yosh farqi bilan ukasi bor? Bir yosh. Mana qarsakchalik ham. Qarsakni qaranglar, sutdan qolganlar. Zo'rga qarsakcha. Ol to'yligida sutdan ayirishgan. Bo'ldi, yo'q, bor. Baba olib ketdi. Baba olib ketdi. Bola endi bechora qarab turadi. Mana ketdi. Mana ham bir yosh kichkina singlim bor, 6 oyligimda sutdan ayirishgan. Singlim aytadi, nimadir semiryapman deydi. Mana aytdim, birov rizqi shuda. Uzatayotgan paytlaringiz sut puliga qo'shib menga ham bersin. Mani ham rizqimni ichgan. Qattiqqo'llik bilan tarbiya qilishardi. Sizlarga ham agar biror nima qilib qo'ysangizlar, mana. Ko'p gapiraversang, mana amakiga berib yuboraman. Amakiga berib yuboraman deyishardi, kimga shunaqa deyishgan? Mana 8 yoshimgacha shunday deyishgan. Bor, ana amakiga berib yuboraman. Alam qilardi. Onam berib yuboraman degani emas. Hech kim olib ketmayotgan. Aka nima ekan? Qarang, normalni bola-ku. Olib keting, qay berib yuboribdi-ku. Lekin onam berib yuboraman desa qo'rqmasdim. Sotib yuboraman desa qo'rqsa bo'ladi. Chunki onam buxorolik, onam hech narsani tekin berib yubormaydi.
amakiga beraveraman. Kimga shunaqa deyishgan? Yana qarsangiz, sizga aytishganmi shunaqa? Ana amakiga beraveraman. Qachon aytishgan? Nima qilsangiz misol uchun? Ukamga qaramagan vaqtingiz? Nu yoningizda eringizmi? Shu aka beraverganlarmi keyin? Aka bo'shingizga urasmi ukasiga qaramaydigan xotinni? Amakiga beraveraman. Juda g'alati. Bir kuni onam aytdilar, "Mana amakiga beraveraman" dedilar. Buni qarasam amakin Range Rover bor. Men aytdim, "Amaki o'p chiqmaydi mana ona." Ha, bir gaplashib ko'ring. Choynak. Nasib bo'lsa Istiqlolda konsert berganimda Madonna choynak topib kelaman. Assalomu alaykum, endi ishga kelganlar. Qal balkon. Kech. Uchib o'zingni. Oylada o'zbeklar oilasida bozorga borsangiz, bolani qadri ana unaqa bozor narsalar xarid qilingan sumkanikidan past. E'tibor berganmisizlar? Yo, o'zlaringiz o'ylab ko'ringlar. Sumkani o'zini bozor darvozasining oldida tashab ketadilarmi? Yo'q. Lekin sizlarni aniq tashab ketishgan. 6 yosh bola yana nima deydilar? Ey, sumkaga qarab qarab tur, o'g'irlab ketmasinlar deydi. Bolachi, bola kimga kerak emasmi? Yana bolaga 5 minutda kelamiz. Ana shu tufilni olib kelaylik. 5 minut degan odam yarim soat o'tadi ham yo'q. 1 soat o'tadi ham yo'q. Bola shubhalanishni boshlaydi. Ish qilib qaytarmikan ular? Kecha bekor injiqlik qildik-da. Bitta bola pirajki sotib yuribdi. Balkim shuni ham ota-onasi tashlab ketgandir, tirikchilik qilib yuribdimi? Ha, juda bo'lmaganda moshin yuvaman. Kagras parashok bilan latta olganmiz mana. Men bir umr kichik orzu qilganman. Kichik orzu qilganlar bormi? Kichik. Bir umr kichik. Uydagilar har doim biror nima so'rasam, shunga o'xshash narsa olib beradilar. Tam PlayStation so'raganman, noutbuk olib berishgan. Rolex so'raganman, Amerikan filmlaridagiday, velik olib berishgan. Kichik so'radim, xotin olib berishgan. Nu. E'tibor berganmisizlar, nima uchun har doim odam bo'l, odam bo'l deyishadi. Lekin odam o'zlaringiz o'ylab ko'ringlar. O'g'irlik qiladi. G'ibat qiladi. Lavozimizga qarab munosabat qiladi. Eng og'ir kuningizda tashab ketadi. It vafodor. Lavozimizga qarab munosabat qilmaydi va o'ylab o'lgunizcha doimo yoningizda turadi. Nima uchun it bo'laylik demaydi haqiqatda? It bo'l demaydi. Mana bu odam haqiqatda zo'r odam ekan. Eng oxir og'ir kunimda yordam berdi. Haqiqatda kuchchik odam ekan. Mana uni tarbiyasi zo'r, ota-onasi yomon, ko'p e'tibor beradi. Haqiqatda itday qilib tarbiyalayapti. Buynoq degan itim bor edi. Ishonasizmi? 8 yil har yili oldiga borardim qishloqda. Yugurib kelardi oldinga. Oldi non bersam nonni olib qo'yardi, dalshi men bilan bo'lib o'ynardi-da u. Unga hech narsa kerak emas, unga men kerak. Non, boshqa narsa, hech narsa kerak emas. Men 1 yil ko'rmagan. Shunaqangi ko'nglida mehr bilan oldinga yopishardi-da. Ey, 2 oy Rossiyaga ketdim. Uyga kelib singlim, xotinim sog'indik dedi. 2 dona tilla uzuk sovg'a qildim. Shuna uzuk taqdida uzuk bilan bo'ldi ketdi men. Rossiyan tillasimi bu? Rossiyan tillasi boshqacha bo'ladi-da, bari mana. Men mashinada qolib ketdim. Toshkentda konsert beramiz, mana qo'ya. Juda rivojlanmoqchi. Bir tilanch qiz kelyapti, pul so'rashga. Qo'lida banishni Pepsi. Men hayotimda ichmaganman, biror marta ichmaganman. Pul bering dedi, bitta ichay dedim. E'tibor berganmisizlar, Toshkentdagi tilanchilar qanaqadir kibrlimi?
pas geçiş yok. 50 cent de kilo olduğunuzda. Pul verin. Mingsun berişke hicaret bulasın onu. Oldu ya. Galatı. O şey kısaca var ki. Her dönem bitti kafeye kilamız. Birinci gün geldi samakatı var. İkinci gün geldi veligi var. Hulosa. Toshkentda kurtarılış oson. Üçüncü gün geldi hiç dersası yok. Pişkom. Ben ettim. Demek Toshkentda sınışam oson. Toshkentda boylar ko'p, da? Ayrimlar ikkita xotin olarkan, da? İkkita xotin. G'alati tuyqa nima o'tadi? Tiba, ana endi esa kuyovimizni tabriklash uchun qarindoshlari, ya'ni xotinlari chiqadi. Ha, dadasi nima deymiz endi? Baxtli bo'linglar. Sog' salomat bo'linglar, ilim. Mana keyingi yillarga farzand to'ylariga endi dadasiga garantiya yo'q, balkim yana bir marta nikoh to'ylariga o'tirish nasib qilsin. Bolam jim o'tir, ko'rmayapsan, dadang to'y bo'libdi. Nima deymiz, katta o'g'lingizga navbat. Katta o'g'li ham turib, "Ey, dada, bahorda to'y qilamiz" deganda, "Men aytibsin." Zülenovski. Toshkentda sizde bitti de çürük koyuşu mümkün. Bu yerde kibirge beriliş mümkün olmaz. Bir gün kafede oturumuz tılanış geldi de 10 bin sonu vereyim dedi. O katlanış geldi. 10 bin sonu vereyim dedi. Afitsant yugurup geldi. Ey bor ket, ey bu bor ket de yaptı da haydi yaptı boyakı tılançını. Bor ket bu yerden. Tılançı iltimos 10 bin sonu vereyim o katlanış geldi. Kornum hoş. Bopça dedim 10 bin sonu verdim. Boyaga ana tilanchni 10 ming so'mni oldi. Ukam. Bitta javob keldi. Bu chuqintirgan otani 10 ta seriyasi chipuqa bo'lib qoldi-da. Boyagini oldi-da. Na, Toshkent, Toshkentda suv zo'r. Bu tomonda unaqa suv yo'q. Suv shu darajada shur. Tabletka su bilan ichsiz tushunmaysiz. Achiqdim. Tabletkadan kelyaptimi suvdanmi? Sho'rvangiz ozgina tuzi ko'p bo'lib ketsa, ustiga suv qo'shasiz, battar sho'r bo'ladi. Mana mashinalar yuvasizlar-ku. Mashinaqa suv voqada ichishga yo'q. Voqada odam bo'lgandan ko'ra Toshkentda Matiz bo'lgan yaxshi. Lekin yaxshi narsalar ham bor. Propiska ochildi. Прописка ochildi. Ванхоят прописка ochildi. Зур, ilgari birov nomiga olardik kvartira. Dadam bir kun aytdi, "Tak, ozod, bizda chotki plan bor. Kvartira olamiz, kimning nomiga? Qishloqdagi qo'shnimizning xotini nomiga." Men aytdim, "Chotki plan." Mana shu va lotereya olish. Balkim hamma pulimizga lotereya olarmiz, o'ylab ko'ring dada. Xursand ham bo'la olmaysiz. Xursand ham bo'la olmaysiz bu yerda. Nima deb xursand bo'lasiz? Lola yangani endi kvartirasi bor. O'zimizni kvartira olganmiz, keyin shartnoma qilib kvartiran turdik. Tushunasiz, o'zimning uyimda o'zim kvartirant. Yana eng qizig'i shartnoma bo'yicha pulni to'layman-da, o'zim olaman-da, keyin olingan daromaddan soliq to'layman. Propiskalar ochildi, novostroykalardan uylar berishyapti. Nu, uylar. Kim novostroykadan uy olgan? Qarsak chalilar ham. Zor, zor, zor. Xonsaroy, ajoyib nom. O'tgan kun dadam telefon qildilar, qayerdasan dedilar. Men aytdim, Xonsaroydaman desam, "O" deydilar, "O" quydami dedik. Yo'q, men aytdim, "Yo'q, Arkda." Mash'al radio kanali. Toshkent
Kuveytdan gapiramiz. Soat menlari 11 dan 20 daqiqa o'tganini ko'rsatmoqda. Respublikamiz bo'ylab iliq havo oqimi hukmronlik qilmoqda. Navbatni so'z ustalari tomonidan tayyorlangan xandalarga beramiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Aziz radio. Moskvaga borib keldik, juda ajoyib shahar. Inomarkalar, Mercedes, BMW, Volkswagen, Citroen, hammasi shunaqa mashinalar ketaveradi. Eng g'alatisi, o'zbek odam Matiz'ni ko'rib hayron qoladi. Mercedes, BMW o'tib ketaveradi, "O'ti, Matiz!" Matiz'ni ichidagi odam sizni taniydi, "O!" dedi, "Ozod!" dedi. Moskvada Matiz'ni ko'rib qolish bilasizmi nimaga o'xshaydi? 40 ga kirgandan keyin maktabdagi birinchi muhabbatingizni uchratasiz-ku. Shunaqa qanaqadir iliqlik bor. Siz xijolat bo'lyapsiz, u xijolat bo'layapti. Gapirmoqchisiz-u, u gap boshlasa keyin gapiraman deysiz. Lekin bilasiz, ichida o'zbek. Elektrokarlar paydo bo'ldi. Ha? Elektr yo'q, kar bor. Hyundai Sonata'lar, yangi mashinalar ko'rdingizlarmi? Nu, ey, u intellekti bor. Suniy intellekti bor mashinani. Yo'lga palasaga qarab o'zi to'g'ri bo'ladi, poворот olishi mumkin. Mashina bor, palasa yo'q. U Koreyani yo'llariga moslashganda u mashina, tushunyapsizmi? Bizani yo'llarni ko'rib, prosta shokda nima qilishini bilmaydi. Ey, bu palasasi qani bu yo'lda? Nima chuqur bo'libdi, hali bitmagan, yurmay turaylik. Xavfsizlik darajasi plus 10. Sizga har doim chekkadan, chekkangdan mashina kelyapti, bu chekkangdan mashina kelyapti. Oldingda KAMAZ turibdi, sekinlash, avtotormoz beradi o'zi sizni hayotingizni saqlab qolish uchun. Biz shunaqangi intellektualni mashinaga o'tirib 140 tezlikda og'zimizda nos, sekin eshikni ochamiz. Moshina, Diona ekan kimi? Sekin tushiraverib o'zi ketaveradi. Hayotimizni saqlab qolaylik, ana vabshe Diona ekan. Har gal moshinani yo'q qan paytingiz bor-ku, Seulga marshrut chizadi. Ketaylik. Ketaylik. Voha tomonga marshrut belgilaganingizda birinchi 15 minut mana qo'shiq o'ynaydi. Borolmayman. Moskvadagilarga ham qiyin. Amakim bor, Moskvaga o'g'illarini yuborganlar 9 yil oldin. 1 yil ketganida qo'y oldilar. Shuni suyaman qaytib kelgan vaqt deb. Ana qo'y 9 ga kirdi. Ishonasizmi, 1 yil olganlarida asabdan sigaret chekishni boshlagan. 7 yildan keyin tasha, hali uzoq yashaymiz shekilli dedi. Har gal telefonda gaplashganlarida amakimdan ko'ra ko'p bu xavotirlar. Qana ekan o'zi, ishlari yaxshimikan o'zi? Tinchmikan o'zi, biznesi yaxshimikan? BMW'sini sotibdimi? Mercedes olibdimi? Ha, yaxshi. Ishlari yaxshi bo'lsin ilohim. Amakim shu darajada bezor bo'ldilarki, o'tgan yili hukiz oldilar. Shu o'g'lim qaytib kelsa suyaman deb. Ana qo'y hukizni tinchlantiradi. O'ylama, u qaytmaydi. Sen o'z nechinchi yil? Men 2011. O'sha yil olganlar. Insult bo'lib o'lgan birinchi qo'y shu bo'lsa kerak. Maktabda rus tili fani o'tilardi. Rus maktabda o'qiganligim sababli rodnoy yizik deb nomlanardi. Rodnoy yizik, basharani qarang. Betimdan bilinib turardi, u til menga vobshe rodnoy emas. Yana ikki oladigan bo'lsam ustozim nima derdi? Ozod, ну как так ты получил двойку? Men aytardim, bilmadim, Lyudmila Ivanovna, o'ylab ko'rish kerak. sinfimiz o'zbek tilidan, lekin o'zbek tili chet tili sifatida o'tilardi. 5-ta olardi ku yerda. Как будет школа? Maktab yashangmik. Shufannanam, sinfimiz yarmi uch oladi. Qanaqa qilib o'zbekku? Ta'lim tizimi bizda juda yomon. Majburiy ta'lim.
dünyada hiçbir yaxshi narsa majburiy bo'lmagan. Mana bizda dacha bor, majburiy emas. Hiç kim yuklama kımaydı. Tak, dacha fan, dacha madaniyat fanıdan mana darsımızga yuklama kılayapız. Hammani bilgileyimiz kim keldi, kim kelmadi. Tohta sen ana orkadaki sen formen kanı na tapçken na şortugin bo. Mana birinci katorda uyduruldu. Bana da uydurur bit kızar peki. Birden bilinadi aloçu. Ota onayın yürüttü de sana kentragin tülap koygen farzandım. Dacha dedi. Ya sen kim terle de yürüpsen? Bize de karantin, bize de karantin. Ne için uzak vakit devam etti? Çünkü studentler, 500 bin de student her gün irtala dua okuyun şu karantin tükemasın diye. Medikler gerçi itibar, umuman yok. Biz hani inst, bilasın kayırda cöyleşken, abşişit yani yarmıge cöyleştir geldi uyku bino sana. Abşişit yani yarmıda, doğru mu? Abşişit yani yarmıda, çünyesi mi? Lektör, profesör, adamların hayatını kutkaradıkken adam lekse ütü uğradı değil mi burada? Mam ne şişe, işik, işik, narkta onda student düştan çık. lekse boşlandı mı? Hoz uyutamam bu odada. Ustozunuz her dönem etedi. Ozot dedi. Bu institemez, bu akademiye de gizkiledi. Bu institemez degen vakti bilemem. Bu abşirjeyit deyim. Vıraçlar, juda hurmatli insanlar. Şu üçün uyumuzga keldi, dartuk topsilami. Şuna kengi uzak da cöyleşken, cakuntillerini karayla kayırda cöyleşken, irrigasyonu karayla kayırda cöyleşken, merkezde cöyleşken, ha? Ha? Midi institut toşmi, şuna kengi uzak da cöyleşken, bu, her gel institutke borgen petin bilayenle SMS kiladı, hoş gelipsiz Kozakistan geligen. Ey, avraçla en hürmatı bor odamla, en hürmatı bor odamla, ku, doğru mu? Uzlar zöyleb köreyle, en katta lavozundagi odamlanem, şahsi şifokori bor. Yani, en katta lavozundagi odamlanem, ukol kılamız, iştoniz düşürün deydigen odam bor. Va u, vraç. Şularga ahranniklari ham gapirolmasa kerak. Ha, qayerga ketyapsan? Ruxsat so'ramaysanmi? Qo'lingni tort. Na butdilli bezni gaplash. Sen upa degan joyga men ukol qilganman. Paracetamol ilgari içilardı ku. Normalni ta'sir qilardi. Hozir svechka. Uch yo jiyanimga o'tgan kuni temperatura qo'lda svechka qo'ydilar, 3 minutda tushdi. Yo paracetamol ta'sir qildi. Yo g'urur ko'tarmadi. shamollasa temperaturasi ko'tarilmaydi shu bolani. Obro'ga to'g'ri kelmayapti. Lekin xalq tabobati mana shunaqa narsalar yo'mi ishonamiz-da? E'tibor berganmizlikdan kichkina bolam peshobi bilan davolayoramizmi? Pandemiya boshlangan vaqtda uyda birov shunday davolangan bo'lsa, bolalar peshobi bilan. Shunchaki viski quyib olganda uyda yurasiz. Tugab qolsa barman. Juda g'alati tam. Bro, yer kesilib ketsa ham vrach. Yoshligimda bug'da o'rayotganimizda oyog'im kesib olganman, hammani ukang uchirib qo'yadi, to'g'rimi? Shunaqa alam qilgan, chunki uni oyog'i kesilganda unga zelonka qo'yishdi. Nechesno. Tarbiyamiz juda qattiq qo'l. Nu, chunki bizlar yoshligimizdan qo'rqitishadi. E'tibor berganmisizlar, o'zbek deb bolasi 3 yoshgacha sho'xlik qiladi.
Çünkü onu 3 yaşgacha qo'rqitadilar. Hey, agar sho'xlik qiladigan bo'lsang, kiysamiz uni. Bulbulingni kiysamiz uni. Hey, mana sho'xlik qilib doktor chaqiringlar, bulbulingni kesaylik bo'ladi. 3 yoshgacha shunday qo'rqitadilar va 3 yoshda bola tushunadi. Ular hazillashmagan. Sho'xlik qilmaydi u bola. Mana sekin yuridi. 4 yoshli bolalarni ko'rganmisiz? Sho'xlik qilmaydi, qila olmaydi ham, yutmaydi. Ukalar qiyin. Yoshligimiz juda qiyin o'tgan. Sizlar butulka terganlar bormi? Kim butulka tergan? Qarsachalar ham. O, o, o. Ana, ana, ana bomjlar, da. Butulka terganlar. Sizlar butulka qishloqqa mana arava kelardi, butulkani o'rniga marojni berardi-da. Sizlarda ham shunaqami? Ha? Eslaysizlarmi? Qo'shnimizni bu otasi ichardi-da. Har kun marojni yerdi. Men ham havas qilaydim shu bolaga. Har kun marojni yedi. Ichimni o'ylardim. Siz meni ham dadam alkash bo'lsa bo'lmaydi. Dersin saat neçide tügedi? Hazır. Ama yoldan yapırsın. Hazır. Aldı hepsi oftu için bile yaklaştım. Kayaka bordun. Kayaka bordun. Yoldan yapırma dedim ben sana. Anak dindi oyuna gel bordun mu? Kaptır falaya bordun ya? Yok. Bordun ya? Doğrusu mu? Yok. Doğrusu ne? Urmayı mı aitsin? Olmalı. Urmayı mı? Ait ben kere bordun. Abicim kere bordun. Nima borasan? Ay, nima borasan dedim, ha? Shu qo'rqmadi degan ham senga. Nima? E'tibor berganmisizlar, bizda maktabdan ko'ra qo'shimcha darslar kuchli o'tiladi. Ha? Maktabga xuddi kurortga borganday boradi bola. Ana endi o'quv kursiga qo'shimcha dars ekan. Nima uchun qo'shimcha dars? Asosiy darsdan kuchli. Bilgis keladi. Bu yerda ustozim o'tiribdilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Mani ustozim 1,5 yil tayyorlab, respublika bosqichigacha olib chiqqanlar kimyo fani bo'yicha. Rosti, uncha tayoq deysiz, Ahad Qayum ham chiqardi o'sha yerda. Rosti bordi. Uncha tayoq deysa, shunaqangi qo'rqardik, juda qo'rqardik. Ayniqsa abit vaqti suzishga borardik. Qishloq joyi suzishga borardik. Hayotimizda eng qo'rqinchli narsa qora Captiva. Shuna qora Captiva kelib qolsa, tomomida o'lmaydi-da u yerda. Cho'kib ketdi loji bo'lsa. Cho'kib ketdi, hech kim ko'rmasin seni. Ana daraxtdan kalla tashiman deb chiqqan bola sekin oqarib yashil rangga kirib, bardi laqch paydo bo'ldi. Kalla tashlashga ulgurgan bola osmonda qotib. Suvni tagiga tushgan bola suvni tagi bilan ketdi hovliga. Da, ustozim, rahmat, rahmat, lekin shuncha tayoqlarni yeganmiz, nu kam bo'lmagan. Tomoshabinlar har xil bo'ladi-da, har xil. Bir kuni nima deydi, bittasi taksiga o'tirdim, dedi. Stand-up boshlanishi bilan hammani majbur shuni ko'rdiraman, yomon yoqadi-da stand-up. Shunaqangi yoqtiramiz dedi. Majbur ko'rdiraman hammani. Qayerda desam, qamoqxonada dedi. Yaqinda chiqdim dedi. Biza men ana unaqa dedi. Ammo prokurorning uyini o'g'irlagan o'g'ir bor-ku. Siz hali mashhurammi hali? Ha, men o'shaman dedi. Mayli, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Men shu yerda yashayman, shu yerda tushib qolaman dedim-da, shuna ketayotib keyin, men o'g'ri, nima uyimni aytdim qayerdaligini. Bir kuni bayramga tabriklashga olib borishdi bizani. Men bitta xonanda, bitta boshlovchi borganmiz qamoqxonaga tabriklash uchun. Boshlovchiga aytdim, qara, gapingni o'ylab gapir. Gapingni o'ylab gapir. Ortiqcha gapiryorma, qolib ketmaylik shu yerda.
Hop mu? Uylab gapir desem, birinchi bo'lib chiqib nima deydi? Assalomu alaykum, bugungi konsertimizga tashrif buyurgan mehmonlar. Men aytdim, ey ahmoq, mehmon bizlar, ular shu yerda turadi ursin. Yana nima deydi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yana bitta shunaqa narsa aytsang, biz ham o'tiramiz mana shu yerda. Jim, jim. Lekin stand-up bu shunchaki yumor emas. Shunchaki yumor emas. Bizga fikr, qanaqadir dard gapiriladi. Men o'ylayman, qamoqxonada dars o'tish kerak. Da, nima deysizlar? Dars. Qamoqxonada, dars o'tsa bo'ladi. Chunki baribir o'tiribdilar-ku, deyman-da. Misol uchun ingliz tilini o'qitsa bo'ladi. 3 yil ingliz tilini o'qigan. IELTS 9. Ha? Yuristlikka o'qitsa bo'ladi. Men unga ishonaman. Agar 5 yil qamoqxonada yuristlikda o'qigan bo'lsa, men ishonaman. Ammo qizil diplomi borga ishonmayman. Men ham unga ishonaman, chunki bu praktikada ko'rganda. Rost, hamma statyani yotdan biladi. Hamma statyani yotdan biladi. Keyin nobodo agar o'xshamay qoladigan bo'lsa, zapasni yo'li bordi. Aka, qarang, sizni o'qlab yubora olmaymiz, aniq. Lekin ichkarida biz tanishlar bor. Juda bo'lmaydigan bo'lsa, magazindan dashka, pachka hammasini organizovat qilamiz, o'ylamang, ko't o'tiramiz. O'zi o'ylamagan narsa, 210-modda pora. Pora, g'alati narsa. Bizda pul o'g'irlaydigan bo'lsak, insofsiz o'g'irlaymiz, e'tibor berganmisizlar? Tam 100 million ajratgan bo'lsa, 90 million o'g'irlayveramizmi? O'g'irlasang insof bilan o'g'irla. Misol uchun qancha o'g'irlash mumkin? Tam bildirmasdan. Qancha? 92 million. 100%. Ha, 5 million, 10 million. Qaranglar, ko'ryapsizlarmi? Insof bilan dedim. Hech kim insofi bor o'g'irlamaydi demaydi. Yoshligida pul o'g'irlaganlar bormi? Bir qarsakchalanglar qani. O'g'irlar bilan. Yoshligimda men ham pul o'g'irlaganman. Yoshligimda men ham pul o'g'irlaganman. I meni urishardi pul o'g'irlaganim uchun. Lekin o'g'irlashda davom etaverardim. Chunki og'riq ketadi, pul qoladi. Yoshimiz katta bo'lib qoldi. Kim 25 yoshdan katta bo'lganlar bormi? Qarsakchalanglar qani. Da, sezyapsizlarmisizlar? 25, katta bo'lgan. Men vobshe sezilmayapti. Uyga kimdir taqillatib, yosh katta odam bormi desa, 2 minut kutaman. Xotin san qara qani, san ikkita bo'lang bo'ku. Dadam nevaralarini erkalab, "O, mana, mana endi otasi borsin" deb menga uzatdilar, men olib kimgadir berib yubormoqchi. A, bu mani kimmi? Mani kim bu? Da. İkide kichkina qizim bor. Qiz bola juda tez voyaga yetar ekan. 3 yosh. Pomada surib, kiprik quyib, qoshlarini bo'yab, tuflilarini kiyadi, ziraklarni qo'shib, taqvola sumkachalarini taqib qayergadir kiyityapti. Disketikaga shekilli. Men aytdim, xotin qizimiz yuryapti deganda shuni aytuvdingmi? Yurishni boshladi deganda. O'g'il bolalar unaqa emas. O'g'il bola jiyanim bor, so'lagi o'qib YouTube ga qarab o'tirar. 28 ga kirgan. Juda tez voyaga yetadi, aqlli. Mana uxla, uxla, baba kelyapti, baba kelyapti desam, eshik yopiq-ku dey. Yo, eshikni ochadi baba, ko'rpani tagiga kir desam. Eşikde oç olgan baba, kurpan oç olmaydı. Eşikde hem oçadı, kurpan hem oçadı, lekin sen yaşıyor musun? Siz geç. Aldı olmayı sizi. Hotunla aldış olsun. Ye, daça da, o yerde boşluğla boradı, bormasa bu meydi de. Sen ha ha, doğru, doğru, doğru. Cüda, bize tiz aldışardı.
Sizlarga ham aytisharmidi? Agar ko'chada birov konfet beraman desa, borma, olib ketadi. Mana 29 yil yasham hech kim konfet bermadi, ishonasiz? Hech kim. Mana o'tgan yil Dilistagilar bir dona konfet berdi. Mana aytdim, siz ekanda. O'sha onam aytayotgan odam. Xotinim bor, yaxshi ko'raman uni. Ayniqsa yakshanba kunlari. Shanba kunigacha itday ishlaysiz-da, yakshanba kuni ertalab ozgina uxlay desangiz, pilisos bilan kirib kelib qoladi. Korbalarni ko'taringlar, korbalar. Ey, maftun, ozgina uxlay. Ozgina uxlaysa, ha, dadasi to'g'ri. Ey, diyorlar, kim bo'linglar? Dada uxlayapti. Dadan uxlayapti dedi. Ey, ozgina uxlaylik. Doğru uxlang dedi. Kim birozdan keyin bozorga ro'yxat top kela, oldingizga o'tirib ol. Tak. Pomidor. Qulupni chiqibdimi ekan? Hali chiqmagan. To'g'ri. Baqlajon chiqibdimi ekan? Baqlajon chiqqanda. Maftun, ozgina uxlay, iltimos. Yo, dadasi, men uylarni yig'ishtiraman-da, musorlarni chiqarib tashlash kerak. Chiqing, keting deydi. Tushunasizmi, uydagi eng katta musor men. Uyda o'tirib bo'lmaydi. Ayniqsa banka yopganlar, eslaysizlarmi? Ana laboratoriya. Kimdir banka qaynatavoradi, kimdir nimandir to'g'ragan, kimdir pishiryotibdi nimanidir, kimdir yopiyotibdi, u yerda shunchaki kirib ketib qolsangiz bor-ku, shuna kirsangiz, o, qayerga kirasiz, keldingmi? Mana bankalarni ol, ana yoqqa yetasha. Mana buni ol, mana yoqqa. Bozorga borib kel, qalampir olib kel. Bor. Birozdan keyin bola aytadi, "E, men o'zi qo'shnini bolasiman, tuzga kelyotdim." Yarim kechasi hozir banka yopishlar kamaygan. Ilgari eslaysizlarmi 300 banka adam. 400 banka. Bizlar qishga emas, jahon urushiga tayyorgarlik ko'rardik. Rostin. Agar jahon urushi boshlanib qoladigan bo'lsa ham borki, bizlar Leningradni bir yil murabbo bilan ta'minlaymiz. U yerda shunaqa bankalar bor edi, ana Italiyani restoranlarda olib chiqiladigan vinoga o'xshaydi. Mana bunisi esa Ozodjon tug'ilgan yil yopgan biz. Har yili qanaqadir g'alati narsadan murabbo yopadilar. Sezganmisizlar? Tam dovchadan murabbo qildik bu yil. Tam karomdan qildik murabbo, toshdan qildik tosh. Shuna toshni olib, ustiga shakar qo'yib yopaverdik. G'alati. Studentga qiyin. O'sha murabbolarni Toshkentga tashiydi u bechara. Ozod, sizlarda kartochka qancha Toshkentda? 1500? Ye, bizda 1200 so'm. 50 kilo berib yuboraman. 50 kilo kartochkani 15 ming so'm ekonom qilaman deb 50 ming so'mga taksida yetadi u keyin. Biliye gelip 3000 sumga grijasını davolatgan. Ma o'ylayman ustimdan shunaqa hazil qilishgan. Keyingi gal 60 kilo baqlajon berib yuboramiz. Qaytib pul so'ramaydigan bo'lsin shu. Da. Yaxshi ko'raman xotinimni, chunki doimo poddershka qilib turadi. O'tgan kun keldi, nima deydi? Nima kayfiyatingiz yo'q? Qaysi qiz yozmayapti dedi. Ayting, men o'zim gaplashib beraman dedi. Nima deb gaplashasan?
Nima deb gaplashasan? Telefon qilib qizga, "Ey, nima qilganingiz? Bu ozgina gaplashing, bitta uchrashuvga chiqing, endi bu xumray o'tir tushib kerakmi bizga endi?" Bitta endi uchrashuvga chiqsangiz, ko'nglini sindirmang bilan gulday bo'la, qarang. Dadasi uylamang. Daraxt desangiz qiz yo'g'iladi. Men o'zim gaplashib beraman. Siz prosta nip-nutur gapirasiz-da, mana birinchi birdan gapirmang. Ozgina like bo'lsang, men sizga o'rgatam, chotchi qiz topamiz, dadasiz. Voqealarni juda qiziq aytib beradi-da u. Nima deydi bir kun? Men 6 oyligimda bir kuni shuna qiziq voqea bo'lganda o'ylganman deydi. Singlim tupoy, nima deydiki? Keyinchi. Yo, haqiqatda 6 oyligida juda qattiq kasal bo'lgan, vrachlar buni tuzatib bo'lmaydi, boshqa tamom degan, ustiga marli yo'q qo'yishgan uydagilar. Lekin buvisi, yo'q, bu aniq tirik qoladi deb doktorga aytib, tiriltirib, bir haftadan keyin sog'lom bola. ishonasizmi, to'ydan oldin har doim telefon qilardim-da. Maftun, qayerdasan, nima qilyapsan desam, buvim bilan uxlayapman deydi. Bilasizlarmi nima uchun uyda uxlamagan? Ustiga marli yo'q qo'ymasliklari uchun. Seki marlini yopaversa, olinglar, men uxlayapman. Shu uchun rahima bo'yi. Agar ko'rayotgan bo'lsangiz, rahmat. Mana shunday qizni saqlab qolib, mana o'stirganingiz uchun rahmat. Sizga rahmat. Juda yaxshi ko'raman. Juda oq ko'ngil ayolda rahima bu. Bir kuni uylariga xonalar bir kun xonalariga qo'y kirib ketibdi. Sekin kirtdi-da qo'yni haydab, "Ye, bu mayizlarni kim sochibdi?" Mayizlar hammasini yig'ib cho'ntakka soch. "Ye, to'g'ri. Bo'lla sochganda." Ko'chada nevaralar o'ynayotdi. Bir shularning kayfiyatini ko'taryapman. Ma. Mangancha. Ma, senga ham bor, ma. Ha, ko'p berdi. Bo'lla birdan ko'rgandan bilakin nimaligini. Ey, shovqin qilmanglar, rahma buvon, jahl chiqibdi. Har doim menga parvarda olib kelardilar. Parvarda eslaysizlarmi shu konfetni? Parvarda. Har doim so'rardim, shu parvardan ko'rsam to'y bo'ldimi? Yo'qsa, demak kimdir o'ylabdi. Na. Homiylarimiz bor. Mana Xon saroy qurilish kompaniyasi. Bitta yangilik aytaman, Xon saroydan uy oldik. Bekor aytdim-da, bekor. Ay, olmadim. Montajda qirqib yuboringlar. Ey, qarindoshlar, uy man kimas? U uy mani kimas? U o'zi bir xona, o'zi tam sig'mayman ham. U yerda axrana turar ekan. Faqat uchi uyda yashaydiganlar kiritar ekan. Xon saroy, Nekov School ustozim homiylik qilyaptilar. Bugun konsertga rahmat. Expose kofe brendi. Shunaqangi zo'r kofe ekan. Ikkitasini ichsangiz, shunaqangi chotga uxlaysiz bor-ku. Chunki bizani odamlar kofeni shunchaki emas, bulichka bilan yeydi, e'tibor berganmiz. Uyquni qochiradi-da bu, deydi-da 4 ta bulichka bilan yeydi, bo'k uxlab qolar ekan. Chiroy kompaniyasi. Birinchi marta Indira aytdi, "Ozod, bizani homiyimiz Chiroy kompaniyasi." Dedi. Qayda Chiroy? Mandami, Islomdami? Qayda bor o'sha Chiroy? Ular ugriga qarshi kurashar ekan, va nihoyat ular bizgacha yetib keldi.
Lekin men ugrilarimni borgan iloji boricha yashiraman. Chiroy kompaniyasi. Yo rost ham da bu yuzchi vobshe chiroy emas da, vobshe chiroy emas. Bu yuz chiroy kompaniyasini reklama qilmaydi. Rost, bu yuz misol uchun Coca-Cola ni ham reklama qila olmaydi. Coca-Cola iching deydigan yuz emas bu. Coca-Cola ozgina qoldir deydigan yuz. Bu tam jilet foydalaning. Bu anaqa, unaqa Cristiano Ronaldo'dagida yuz emas da, jilet kesilgan joyga qog'ozcha yopishtiring. Shunaqa yuz da bu. Chiroy kompaniyasi, lekin ekstraordinarni podxod, haqiqatda. Chunki ular bilan ishlayotganimiz endi boshlandi. Bir yildan keyin agar chiroyli odam bo'lib, mamna islom chiqib kelsa, ну, kompaniya effektivni. Haqiqatda. Haqiqatda. Yaxshi, xo'p. Va albatta bizning doimiy xomiy G'ijduvon premium. Bunaqa bashara bilan boshqasi bo'lishi mumkin ham emas-da. G'ijduvon. Mana g'ijduvonni reklama qiladigan yuz bo, mana yuz. Na, g'ijduvon shashlik, g'ijduvon samsa, mana shunaqa yuz. Qo'shimga urilgan u reklama. Reklama uchun joy degani mana shu yerda ko'rsatdim. Da. Doimo bor bo'linglar, lekin bugungi har bir kulgularingizda o'z o'rni bor dedim. Nima uchun? Bilasizmi o'zi stand-upni nima uchun yaxshi ko'raman va yumor, haqiqiy yumor o'zi nima? Onam uyga mehmonlar kelganda har doim aytardilar, "Bolam bor, shokolad konfet olib kelgan odamlar yemayapti-kan deb o'ylamasin." Ha, o'z uyimda o'zim kvartirant. Amakim 9 yildan buyon o'z farzandlarini kutadilar. Qo'y suyaman deb. Ho'kiz olganlar suyaman deb. Ko'ryapsizlarmi, endi bu jumlalar ozgina boshqacha yangradi-da. Lekin bo'ya xandon otib kulayotdingizlar shu jumlalarga. Haqiqiy yumor bu shunchaki bema'ni uyatsiz hazillar emas. Haqiqiy yumor bu odamni o'z muammolarini, o'z dardini kulguga aylantirib chiqara olish qobiliyati. Konsert yakunida mana shu yerda o'tirgan hammaga, YouTube orqali bizni ko'rib turgan hammaga, qolaversa konsertimiz homiylariga katta rahmat aytmoqchiman, chunki qachonlardir mana shu yerdan 700 km narida kichkina bir shaharchada bitta bola tug'ilgan. U bola hech nimasi yo'q, uni katta lavozimda ishlaydigan qarindoshlari ham yo'q, uni katta puli ham yo'q, mamdoq tikib yorib konsert qilib yuboradigan. Lekin uni bitta orzusi bor. Katta konsertlarda hali konsert beraman, tam stand up qilaman degan orzusi bo'lgan. Va o'sha orzu ushaladigan kun bugun. Ishonasizmi? O'sha kichkina bolacha qilgan orzu ushaladigan kun bugun va o'sha orzuni hammalaringiz bir qismi bo'ldingiz. Buning uchun siz uchun rahmat. Rahmat. Aka talantlari. Tortin bitor. Chunta kajiton. Igan makaro. Orzular osmonu. O'zi bir ketmon. Tuladi o'zgalar. Qilladar gumon. Gumoni qilaman men ham. Shunisi yomon. Lekin ishonaman. Topaman imkon. Orzular ushaladi. Noumid shayton. Sumayman toki. Portaranda jon. Kichkina shahardan. Katta odamlar kirsti boshi, lekin portqanlari kichkina shahardan. Katta odamlar qo'rqmasam borar orzular sari. Thank you.
sahnada çotki turuş uchun, bilim yigilmasligi uchun 90 tarjimani. Ona shahrim, endi senga alvido. Katta rahmat senga. Boram sangu yo'q, farzanding man men. Unutma aslo, shoh bo'lib qaytish uchun. Kecha tugado. Kichkina shahardan katta odamlar kirsin boshi lekin botqanlari kichkina shahardan katta odamlar qo'rqmasdan bora orzular sari Kichkina shahardan katta odamlar